Yo do'stlar, barchaga salom. Bugun biz sizlar bilan yana Victoretto kanalida ko'rishgandan xursandman. Bugun biz sizlar bilan yana FK Mobile'damiz. Yeb ichgan oldingizga narsalar olib kelib olinglar va kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Bu olmasa videoga o'tamiz do'stlar. Xo'sh, bu yerda muammo, yangi o'yinchi kelib qolibdi. Ha, buni oldim. 117 bitta yangi o'yinchi kelib qolibdi. Xo'sh, bu eventda kimlar keldi? O, Bale, Szoboszlai, Eze, Courtois, Wirtz, Pacho, Ioannidis, Alvarez, White, Alex, Pavlovich, Jimenez kelibdi. Serlot Guerrero kelibdi bunda. Hop, buni kutamiz. Vidic, Forlan, Bernardo Silva, Mauenta. Hop, bunisida Diamonde, Dzeko, Hinkapay, Kutso kelibdi. Bunda Garnier, Chiesa kelibdi, Kezer kelibdi, Maino kelgan ekan. Hop, Chayit, Coulson, Fofana, Stage kelibdi. Oh my goodness! Abduqodir Husanov kelibdi do'stlar. Abduqodir Husanov kelibdi. Husanovga обязательно like bosish kerak. Husanovni olamiz. Olganimizni ham ko'rsatamiz do'stlar, Xudo xohlasa. Husanov kelibdi, Lamines, Chizden, Rayan, hop, Forini, Mikkelsen, Sound Bell, Fabio Vieira, James Gomez, Lefi, Houghton, Javimion kelibdi. Bu yangi jinjalarni ko'rmaganman. O, Rivaldo, Gilberto Silva, Aymar, Ibar Rodrigo. Ever buni tanimayman. O, Martinez, Igor Thiago, Argun, Simeon, Endrik. Endrik kelibdi. Fred, Andrey Santos, Wesley Bremer, Ederson, Alex Telles, Carrera, Jean Lucas, William Jones, David Neres kelibdi. Mojisa Castro kelgan ekan. Diego Carlos Sanchez, Tres De Paul, Alan Atedus Cabal, hop, Joao Juba, Erdi Guilpa kelibdi va Shes Fabricas, Copas Estevao, Hausen, Afonso Moreira, Karl, Leonard Karl, Mbappe, Ethan Mbappe, Uzun, Luna, Francisco Gantiao, Bergwell, Vibovo, Pablo Barcos, Kamara, Dibling, Gomuzo, Numazu, Espacito, Jave Guerreiro kelgan ekan. Xo'sh, bularni Xudo xohlasa hammasini mas'ul ekan. 117 futbolchilar olishga harakat qilamiz. Xo'sh, Courtois, Pacho, Doner kebab, Pacho, Alejandro Garnacho degan ekan bir shoir. Xo'sh. Riviras, Capital Life. Menga nimalar kelibdi? O Chempionlar Ligasi. Mana shuni o'ynayman, oxirini oxirigacha olaman. Birinchi 50 ta. Приятная игра. Hop. И реальная игра qilamiz. Реальная игра. Qilamiz. Yana nimayam qilardik, qilamiz. Bak bo'lyaptimi? Yo'q, o'ynamay qoldim. Arsenalga chiqibman. Ammo formani qaranglar, nima qilib yana? Formaga qaranglar. Boplab qo'yibdi. Xo'sh, ker, tez ker. Ataka, полузащита. A menda hammasi arsi 120 yutqizdim 3 tali. Buni qaranglar. Voy, onasini emsin komandasini qaranglar. Yo'q! Nima bu? Kim bu Arsenal? Voy! Komandani ko'rdinglarmi? Voy! Komandani qarang. Nima bo'ldi endi bunga? Ozgina vaqtdan keyin qaytamiz, do'stlar, qatib qoldi. Qaytdik, do'stlar, qatib qoldi, ozgina baki bo'ldi. Voy, o'ynashini qaranglar. Nimalar qilib yubordi? Lekin komandani ko'rdinglar, hammasi og'iz ochilib qolgan. Do'stlar. Ozgina yana bak bo'lib qoldi, e'tibor bermaysizlar. Bak bo'laverib jonga tegar ekan. Pas. Pas. Va yana pas demoqchi edim, chichdim. Yana o'yna. Bu tezligi nima qilgan bu? Bu gol do'st. Hammasi asno bor ekan. Do'stlar, qaytyapti. Qaytyapti. Biroz muddatdan keyin qaytamiz. It's in the game. Endi bo'lmayapti bo'lmasa, do'stlar. Nima bo'lyapti? Kanalga like va obuna bo'lishni esdan chiqarmaymiz. Xudo xohlasa, internetdan sizlarga shopping ochaman. O'shanda tekinga FC pointlar tarqataman va stream qilishni ham boshlayman. Soat 7:00 da streamimga kirasizlar, почти kirsanglar men xursand bo'laman. Kanalimga 100 mingta obunachi kelsa, men sizlardan от души xursand bo'lardim. Hammangizga bittadan rahmat degan bo'lardim, do'stlar. Iltimos, o'shaning uchun like va подписка bo'lib qo'yinglar. Men uchun, o'zinglar uchun emas, hech bo'lmasa men uchun подписка bo'lib qo'yinglar, men uchun. A bo'ldi, подписка. Mayli, sizga bitta savol. 3 ga sanagunimcha like va подписка bo'lishni unutmang. 1 2 3. Bo'ldi, bo'ldingiz. Sizdan kattakon rahmat. Xo'p. Xo'p. Kirib chiqaylik bitta. Nimadirlar bor mana shu yerda. Xo'p. Kim deyapti? Harry Kane. Harry Kane. Да, Harry Kane. Gueha, Harry Kane. I. Mana shuni ham olish kerak. Xo'p. Nimalar bor, nimalar bor? Nimadirlar qiyin kelib ketyapti, do'stlar. Nima bor? Zlatan Ibragimovich kiraylikchik. Xo'p, nimalar bor hozir? Vo, karyerasini bor ekan. Butun karyerasi o'qilgan ekan bunda. 130 Zlatan olsa bo'lar ekan. 110 Zlatanlarni olsa bo'lar ekan. Voy dud. Xohlagan вкусный Zlataningizni olaverasiz ekan bunda. Voy. Voy. Nima kirmadimi? Kirmadimi, do'stlar? Xo'p. Gapga bo'lmaslar. Xo'p. Bu mujичок. Mujik. Mujik. Xo'p. Nimalar qilamiz? Вообще nima bular? Nima? Yo'q, bak bo'lyaptimi deyman. Yo boshqa narsa bo'lyaptimi deb o'ylayman. Men ay ozgina ochardim mana shundan, lekin tilimga javob mana shundan ochardim. Nima u? Mana nima? 431 mingta? Серьезно? Unda nima qilaman? Yaxshi narsami bu? Usta. Voy, mashinani ursa bo'ladimi? Xo'p. Mana shunaqa narsa ham bormi? Zo'r narsalar bor ekan bu yerda. Nima oldin bilmadim. Bu maksimum propusк, maksimum propusк. Ha, 360 gradus. Nima u? Elastiku. Переброс мяча с подки на подку. Повтор с разбортом. Финт и выход. Боковой перегруз, уход с мячом. Лишний удар с вертом. Отказ мяча с рандом. Hop. Ha. Match окончен deb keldi. Bitta narsani deb shuncha narsadan chiqib ketishsa, xayoldan chiqarish kerak. Voy. Masalan, qanday olsa bo'ladi? Masalan, qanday olsa bo'ladi, do'stlar? Mana qalani, mana qalani olsa bo'lar ekan. Voy. O'zini shunaqa narsalar ham chiqib ketdimi? Shunaqa narsalar ham chiqib ketdimi? Endi nima bu? Bittasini olishim kerakmi? To'rt yo'q qoldi. 4500 ta. 3500 ta. Tiago Pitarch. 431 mingta menda. Ustaga ya. Usta. Bitta. Nima? 8x, 12x, 20x. 20 ta berammi? Серьезно? Hop, nima bu endi? Endi bu nima bu? Ammo uni qayerdan olaman? Основаga kiraylikchi. Основа bor. 1800 ta. Uni 500 ta. Voy. Buni men 12 000 olaman-u. Ehe. Nima endi bular? Nimalar bular? Mana nima onasini emsin. Mana nima? Ay qala. Nima qilaman a bularni men? Aytinglar. Nima bular? Nima qilish kerak? Tushunmayapman hozir. Akkauntni qaranglar. Sizlar bilan o'yinlar o'ynab tashlaymiz. Поиск список. Страна. Xo'p. Bu bitta страна belgilab, o'shandan bitta futbolchi olamiz. Braziliya принять. Поиск. Shuncha braziliyalik futbolchilar bor ekan. Neymar yo'qmikin, a? Neymar, Neymar. Neymar. Lekin hozir 100 talik Neymar bo'lmaydi. Alisonni 112sini qara endi, Alisonni 112ni qara. O Antoni, o Antoni. Ihihi. Ihihi. Nima bo'lyapti? Bu yerda faqat braziliyaliklarni boshqachalar ekan. Braziliya 90 100. Shularni topish kerak. 87 000, 117 000. Mateus, Vinicius, Ronaldinho, Andre, Lucio, Eder Militao, Sokrates, Vinicius, Vinicius qara. Zico, Kaka. Yana kimlar bor? Kimlar bor yana? Jim. Xo'p, yana kimlar bor? Sokrates. Do'stlar, shu yerda xayrlashamiz deb umid qilaman, chunki Videomiz ko'pga cho'zilib ketib qolibdi. Hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.